Abdurrahmon ibn Avf, mana hozir bir yaxshi ukamga aytib berdim. Bu barakangiz, boyligingizni siri nimada deb so'raganlarida sahobalar to'rtta narsada degan ekanlar. Ya'ni shu darajada salohiyatli, imkoniyatli, muvaffaqiyatli bo'lib ketganligini to'rtta sababini aytgan ekanlar. Birinchisi duo dedilar. Rasulullohning duolari dedilar. Ishda, mehnatda, kasbkorda yurgan yigitlar duo olinglar. Ota-onaning duosini, ustozlarning duosini, zaif nochorlarning duosini. Rasulullohning duolaridan keyin toshni ushlasam yo tilloga yo kumushga aylanib qolsa kerak degan hayol kela boshladi. Alloh shunaqa baraka berib yubordi. Ikkinchisi halol bo'ldim deydilar. Haromga qo'l uzatmadim, halollikni payda bo'ldim. Uchinchisi qo'limda saxovat bo'ldi. Saxovatli bo'ldim deydilar. As-sadaqa tasuddu 70 baban minas-su. Bitta sadaqot, bitta ihson 70 ta balo eshigini yopadi. Shuning uchun xalqimizning tilida sadaqa raddi balo degan gap bekorga emas. To'rtinchisi o'zimni manfaatimdan elning manfaatini. Chetdan mol olib keluvchilar, ishlab chiqaruvchilar, mahsulotingizni narxini oshishligini xayolinglarga keltirmanglar. Bizni mahsulotlarimiz ham sal narxi yuqorilab qolsa, ozgina foydaga kirardik degan xayolni qilmanglar. Olib kelayotgan mahsulotingizni ham, ishlab chiqarayotgan mahsulotingizni ham. Foyda ko'rayotgan 10 ta olib keladigan tadbirkor foyda ko'radi. Butun el, yurt zarar ko'radi. Nima qilish kerak? Barakasini so'rang. Xaridorgir bo'lishligini so'rang. Sermahsul bo'lishligini so'rang. Odamlarga manzur ma'qul kelishligini so'rang. Savdosini barakasini so'rang. Lekin narxini ko'tarilishligini xayolinglarga keltirmanglar. Alloh taolo ishda, mehnatda, kasbikorda yurgan yigitlarimizni ishlariga barakot bersin.